Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birga Qashqadaryocha cho'poncha go'sht qovuramiz mana. Go'shtni bunaqa maydalab to'g'rab oldim. Ana endi bundan osoni yo'q. Yaxshilab shortikini qilib tuzlab olamiz. Mazasi juda zo'r bo'ladi. Mana yaxshilab tuzlab oldim. Qizib turgan yog'imizga solamiz hozir. Go'shtni yaxshilab aralashtirib og'zini ochiq holda qoldiramiz. Rossiya mazali. Mana hurmatli kuzatuvchilar, Qashqadaryocha cho'poncha go'shtimiz tayyor. Ekranda yaqinroq ko'rsat qizim mana. Mana endi buni tovarlarimizga sizib dasturxonga tortamiz. Mana kuzatuvchilar, Qashqadaryocha cho'poncha go'shtimiz tayyor. Marhamat, kelinglar yeyishga. Ustidan mana bunaqa piyozlarni o'qishlab olib, chiroyli qilib qo'yib, mazza qilib yesanglar bo'ladi. Sizlarga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.